Assalomu alaykum, Islom Tuz kanali a'zolari, hurmatli obunachilar. Shumkali навес qanday bo'ladi, sizlarga ko'rsatib qo'yamiz. Mana bu holatda bo'ladi. Tagida faner, fanerdan keyin sintofon qo'yilgan. Stiklavata, stiklavatadan keyin 0.4 tunuka qotirilgan. Mana shu ko'rinishda tomi shu ko'rinishda chiqadi, aka ukalar. Xudo xolasa, tag qismini ham video qilamiz. Bugungi manzilimiz Beshariq, Ropponga, xudo xolasa, darvoza va навес xizmatlarimizni qilib berganmiz. Aka ukalar, darvoza, навес izlab yurgan aka ukalar bemalol murojaat qilaverasizlar. Xudo xolasa, O'zbekiston bo'ylab доставка lar qilib beramiz. Juda ham bir fayzli xonadonimizga, xudo xolasa, darvoza, zachaspakli darvoza olib keldik. Навес imizni shumkali qilib berdik. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Darvozaxonamizni козырёк i 4 metrga 2 metr chiqqan oldiga. Bu ham shumkali qilganmiz. Tepasida 0.4 qalinlikda tunuka, pastida ДВП faner, o'rtasiga stiklavata bosib berganmiz. Bularda общий kvadratini, навес imiz kvadratini, xudo xolasa, 450 ming so'mdan tayyorlab berdik. Darvozani ma'lumot qilib beradigan bo'lsak, darvozamiz eniga 3,5 metr, bo'yiga 3,60 bo'lgan. 1 kvadrat metri 1 million 250 mingdan tayyorlab beryapmiz. Oq tomonlarga kelishilgan holda, xudo xolasa, kraskalarni ham мокрый asfalt матовый kraskadan sachib berganmiz, глянцевый kraskadan. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Listlarimiz ikkilikdan, стойка larimiz 8 8, 2,5 стена bo'lgan, profillari 6 ga 4, listlari ikkilik bo'lgan, ikki qavatli shumkali. Замок larimiz zo'r замок. Mana bu ochganda chiroyli bizda навес kutmoqda mana. Навес imizni размер iga bor uzuniga 20 metr bo'lgan, eniga 5 metr lazer fasonda qilib berganmiz. Sababi 450 ming so'mdan chiqqani lazerli bo'lgan, ustunlari ham lazerli bo'lgan. Mana, aka ukalar. Ustunlarimiz 6 ga 6 bo'lgan. Стойка larimiz ham полный lazerdan bo'lgan. Mana tepa qismi. ДВП faner juda ham chiroyli turibdi. ДВП faner ham shatalarni 3 ga 3 dan tashlaganmiz. 3 ga 2 dan. Xo'p. Har bitta xorimiz 1.20 dan tushgan. Bittadan 1.20 dan tushgan, размер i 3 ga 2, bu 3 ga 3 bo'lgan, profillari 1,5 qalinlikda. Bu chekkidagilarni 4 ga 4 bo'lgan, asosiy xorimiz 4 ga 4. Kirishiga juda ham chiroyli turibdi. Agar chiroyli chiqqan bo'lsa, chiroyli chiqibdi deb kommentariy yozib qo'yasizlar. Mana kimga shunaqangi darvozaxona qilib, masalan, shifer qilib, ustiga lombos qilib, uni ustidan shifer qilib, boshqa qilganda shu narsa arzon tushadi. 1 kvadrat metri 450 ming so'mdan pul berasizlar. Biz joyda o'lchaymiz, tayyor qilib olib kelib, bir kun, 2 kunda установка qilib beramiz, xudo xolasa. Kimga qiziq bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Стойка larimizni 6 ga 6 profildan, ichlariga lazerdan list 1.8 ikkilik listlardan, kashaklarni ham o'sha лазерный qilib, лазерный variantda qilib berganmiz, xudo xolasa. Mana ko'rib turibsizlar, yaqindan ko'rinish holatlari. Mana burchak gullarimiz ham hamma yo'g'i чётки. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Islom usta sizlarning xizmatlaringdagi, ukalar. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Voha tomonlarga kelishilgan holda qilib beramiz. Kvadrat katta bo'ladigan bo'lsa, masalan, 100 kvadrat bo'ladigan bo'lsa, 150 kvadrat bo'ladigan bo'lsa, доставка lari hamma yo'g'i shu narxni ichida bo'ladi. Agar 100 kvadratdan pastroq bo'ladigan bo'lsa, доставка siga qo'shiladi. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bu variantimizni 450 ming deganimiz, panerimizni tepasida stiklavata bosganmiz bunga. Agar stiklavata bosmasdan oddiy sintofon bosadigan bo'lsak, 0.4 qalinlikdagi sintofon bosadigan bo'lsak, unimiz kvadrat metr arzonroq bo'ladi. 400 ming so'mdan xuddi shu variantda chiqaveradi. 50 ming so'mdan, sababi tepasiga stiklavata qo'yib berganmiz. Panerlarimiz ham kraskali panerdan. Yana boshqa variantlarimiz ham bor. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Darvozamiz ham orqa ko'rinishi chiroyli turibdi, xudo xolasa. Mana shu fayzli xonadonimizga ham juda ham yarashgan mana. Oldi ko'rinishdan ham bitta ko'rsatib qo'yaman. Mana oldi ko'rinishlari. Xudo xolasa, ma'lumot qilib berdik. Kraskalar мокрый asfalt. Стойка larimiz ham juda ham baquvvatlan bo'lgan mana. 6 ga 6, ikkitasi bitta bo'lib, o'rtasiga ikkilik лист dan tayyorlab berganmiz. Mana darvozamiz va xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Kimga darvoza va навес xizmatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, Islom usta sizlarning xizmatlaringda. Mana. O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor, aka ukalar. Layk bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Darvoza, навес izlab yurgan aka ukalarga videomizni ulashib qo'yasizlar. Tars etib.